Jilmayib qo'ying. Qalbingizni egallasa nafrat hamda g'am, ko'nglingizga yoqsa yorishmasa sham, yoshin ko'tarolmasa kiprigingiz ham, baxtiyorman deb jilmayib qo'ying. Boshingizga agar bemorlik tushsa, ko'zingizdan nur ketib uyqungiz o'chsa, tanadan mador, beldan kuch ketsa, hali baquvvatman deb jilmayib qo'ying. Bardoshingiz sinovlar sinasa ko'p bor, o'zingizga yasang sabrdan tumor, Allohdan so'rang takror va takror, oyning 15i yorug' deb jilmayib qo'ying. Keksayganda umr yo'ldosh bo'lmasa, yaxshi yomon kuningda sirdosh bo'lmasa, to'kib solay desang darddosh bo'lmasa, Alloh to'zim ber deb jilmayib qo'ying. O'zingizni asrang qoida bo'lsa, izzat ikromingiz joyida bo'lsa, bolang hajga jo'natish payida bo'lsa, yetkazganiga shukur deb jilmayib qo'ying.